Assalomu alaykum. Qalampirmunchoq dasturining navbatdagi sonini sizning e'tiboringizga havola etish taraddudida turibmiz. Bugungi mehmonimiz O'zbek estradasining eng yorqin xonandasi, ayol xonandalar orasida o'z o'rniga, ovoziga, mavqeiga ega bo'lgan xonanda va eng muhimi ustozoda san'atkor Nilufar Usmonova bo'ladilar. Xonanda Nilufar Usmonova haqida gap ketganda bir narsani alohida ta'kidlab o'tishni xohlagan bo'lardim. Nilufar Usmonova nafaqat san'atda, balki oilada ham o'z o'rnini topgan xonanda sifatida xalqimizga juda ham yaxshi tanish. Bugun 3 o'g'ilni, 3 polvonlarni voyaga yetkazmoqda va albatta bugun uni hayotida yangiliklar juda ham bisyor yaxshi bu haqida uni o'zidan eshitamiz. Nilufar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Xushvaqt bo'ling. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Yangiliklar bisyor hayotda, shaxsiy hayotda ayniqsa. Ko'p vaqtdan beri siz bilan uchrashishni niyat qilib kelardik. Mana bugungi kunga shu narsa to'g'ri keldi va bu ham bo'lsa yaxshi edik-ku. O'sha yuqorida ta'kidlaganimizdek, hayotingizda ham, albatta ijodda ham yangiliklar bo'lishdan keyin shu haqida birinchi gap boshlasak. Ijodtikini haligi Instagramdan, internetdan kuzatib turibmiz, bilib turibmiz qanaqa ketayotganini. Shaxsiy hayotdagi yangiliklar. Mana birinchi bo'lib qalampir.uz saytida berildi. Shaxsiy hayotdagi yangilik, ya'ni o'sha 4-chi bor. Sotafoli qo'yib yubordi. Hamma narsani birinchi bo'lib bilamiz dedi. 4-chi bor onalik baxtiga musharraf bo'lish arafasida turibsiz mana. Rahmat. Bu to'g'ri, bu rost gap. Buni endi man bekitib yoki bir piar qilish maqsadi yoki bir narsam bo'lgani yo'q. Bola bu nima deydi? Juda ham farzandni dunyoga keltirish o'zi oson narsa emas. Endi lekin homiladorlik bu kasallik emas, boshqa narsa emas. Bu ham bir baxt. 9 oy bo'ladi. Shuning ichida ayol har xil tuslanadi-da 9 oy ichida. Bir unaqa, bir bunaqa, bir kasal, bir kasal emas, bir xursand, bir xafa, har xil narsa bo'ladi. Menimcha bu o'zimni shaxsiy hayotimda bo'lsin, qolsin deb nima deydi, men buni ommaga chiqarishga yana qilmadim. Shoshmadingiz? Shoshganim yo'q. Ha. Lekin men buni bekitolmayman. Bu nima deydi, prestipleniya emas-ku bu, farzandlik bo'lish, nima deydi, jinoyat emas-ku bu axir. Bu Xudo bergan bir shirin ne'mat. Xudo xolasa dunyoga kelgandan keyin albatta birinchilardan bo'lib balki yozarsizlar qiz o'g'illigini. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Birinchilardan bo'lib tabriklash nasib qilsin o'shanda ham. Bir narsani hamma biladi, bu xalqimiz juda ham yaxshi biladi. Endi oxirgi paytlar bu narsa yo'qolib boryapti, o'sha san'atkorlarda, ayol san'atkorlarda farzandli bo'lish oldin ko'proq bu narsani yashirishardi yoki farzand ko'rish muddatini biroz keyinroqqa qoldirishardi ko'plari. Sizda farqi yo'q. Poyiz ketdim, ketdi. Lokomotiv. Ani nima deydi? Rejalashtirilmaydi ham to'satdan. Nilufar Usmonova homilador. Odamlar bu narsaga hayron bo'lmay qoldi. Nilufar Usmonova doim homilador. Ularni nazdida, ko'pchilikning nazdida. Endi shunaqa deysizmi? Zato qancha san'atkorlarga yo'l ochib berdim, turmushga chiqib ketishdi. Hammasi homilador bo'lib, farzandli bo'lib, oilali bo'lib, baxtli bo'lib yashab yurishibdi. Kimdir boshlash kerak edi-ku. Lekin menda unaqa narsa bo'lmagan. San'atga men san'atkor bo'lib, san'atni nonini yeb, xizmat qilib, xalq xizmatida nima deydi? Vau, bo'lib yurgan bir vaqtim bo'lmay, qo'lim-qo'limga tegmay yurgan paytimda ham men uchun san'at san'at bo'lgan, lekin oilam oilam bo'lgan. Birinchi bo'lib har doim meni fikrimda oilamni tushunganman. Men faqat birinchi o'ringa qo'ygansiz. Birinchi o'ringa qo'yganman men. Qachonki oilam bo'lsa, keyin mana hamma ishim yaxshi bo'ladi. Bugungi kungacha xuddi shu anaqa fikrdaman. Bugungi kungacha xuddi shu anaqada yashayman. O'zgarmagan bu qoidalar. Yo'q, bu qoidalarim o'zgarmagan. Endi bu nima deydi? Qoida hamki o'zimga qo'yib qo'ygan bir ramka qoida, men chiqib yashaysam demas. Bu mani komfortim, bu mani ichimdagi o'zimni xohishim, orzu-havasim. Kelajakni qurish, farzandlar uchun yashasangiz ertaga boshqa kim uchun yashayman? To'g'ri. Hozir aytamanda bolalarim ishda, o'g'illarim katta-katta bo'lib qolishgan. Yaxshi ham shularni tuqqanman. Yaxshi ham shular dunyoga kelgan. Yaxshi hamki bular bor deyman. San'at beshafqat. Ayniqsa siz buni zahrini totgan insonsiz. Albatta, haligacha tortib yuribmiz. Bali endi. Uni qo'yaverasiz-u, lekin shundoq kelganingizdan, uyga kirib kelganingizdan keyin men aytmayman, har bitta ota-ona o'zini, masalan, siz bilan emas, san'atning ichida yurgan odamiz. Lekin oshpaz bor, boshqa bor. Ko'cha tozalaydigan hamma uyiga borsa, farzandini ko'rsa, esidan chiqib ketadi. Hamma qiyinchiligi-yu, dardi-yu, hamma narsasi esidan chiqib,
Yani sof onu kutuyorken, onu farzantlarını içki kırıyandan kegen hama narsa dardiyesinden çıkıp giderdi, mazakalardı. Bu endi o sözü bittal egiz bilen bağlık buluşuyan mı? Belki, belki bu, şu psikologiyemdi, şu narsa koyandır belki. Kup vaxt mesela, onizde ayro yaşayganiz şu Angliyada, yok ki ularını kup vaxt siz yonizde bulalma gelirler yani bir kayıs durmanı da, şunge bir turtki bugün buluşu mümkün. Belki, karın yakşilik ki bugün. Bu ya. Olalep ki. Juda ko'p xorijda safarda bo'lasiz. Dubay, Istanbul ayniqsa. Album yozyapman, o'shanga shunga borib keldim. Adashmasam turmush o'rtog'ingiz ham Istanbulda istiqomat qiladilar. Yo'q. Yozmaydi u. Shu kungacha turmush o'rtog'im haqida miq etmaganman va miq etmoqchi ham emasman. Nega? Ko'stayat. Просто bu mening shaxsiy hayotim. Yo'ni dob yurgandan keyin temayotgan ko'z sizniki deyadim. Menga aytma. Ey, mani gapimga tegyapti. Siz mani ko'zim bilan qaraganingizda tegyapti. Rashkchilar. Men. Ular. Men. Siz ko'p. Xullas, kelam Istanbulga borganimiz sababi bu homilam bilan tegishli, shu homilamni borib oyma-oy tekshirtirib, oyma-oy qarattirib. O'zimiz shifokorlarchi. Chunki stopa to'g'ri. Chunki bu jarrohlik yo'li bilan kesirva yo'li bilan anaqa kesarchi kesish deydi. Kesarchi deydi, kesish qassoblar. Kesgani uchun bu 4-chi qassobga kirishim, tayiga kirishim kerak bo'ladi, tiq tagiga. Shuning uchun u yoqqa borib ko'rikdan. Ko'rikdan o'tib, mumkinmi, mumkin emasmi degan holatlar, ba'zi bir holatlar bo'ldi. Shuni ustida borib ozgina davolanib, anaqa qilib qaratib keldim. Eshitishim bo'yicha Lufar Usmonovani salomatligiga hozirgi holatiga homilador bo'lish va farzand ko'rish juda xavfli. Buyragidagi kasallikni hisobga olganda. Bu narsadan qo'rqmadingizmi? 4-chi bor farzand ko'rishdi. Yo'q, o'lmadim. Ko'rinmadim. Osilib bo'lsa. O'sha ko'rik boshqa-boshqa deyapsiz. Buni xavfi bormi qanaqadir? O'zingiz xavf sirayapsizmi? Yo'q. Og'riydi faqat endi. Masalan, og'riq bo'lsa, og'riydi hammani. Aytayapman-ku, bu homiladorlik kasallik emas. Masalan, deylik, kimidir yuragi og'rishi mumkin, kimidir jigari bo'lishi mumkin, kimidir buyragi, oyog'i, ishi homiladorlik paytida hamma narsa ketadi, to'kilib tushadi o'zi, oladi. Farzand o'ziga kuchini olgan, ayolni kuchini olgandan keyin ayol kuchsizlanib qoladi. Bu tabiiy holat. Mani buyragimga keladigan bo'lsak, endi bu yaxshi, hali nima deydi, jizni spasom. Hali ko'p yashayman. Buyragim hali menga ancha ish beradi. Ancha yaxshi. Homiladorlik paytida hamma narsaga ikki barobar nagruzka, yuk bo'ladi. O'shanda bir xilgi ba'zi organlar qiynalib qoladi. Shu faqat menda buyragim sal qiynalib qoladi, xolos. Lekin unaqa tug'ilish bir narsa emas. Agar doktorlarni gapiga kirib, agar shunaqa vohimasini gapiga kirib yoki bir narsani gapiga kirib yashaydigan bo'lsangiz, unda oldindan tayyorgarlik ko'rib qo'ysa ham bo'ladi-da, nariyoqqa ketishda. Xullas kalom, kasallik yo'q menda hech qanaqa, unaqa o'lim to'shagida yotganim yo'q, xudo saqlasin, yotmayman ham. Kerak bo'lsa 10 ta tug'aman. Nasib qilsa, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, nasib qilsa, bu umuman hech qanaqa aloqasi yo'q narsa bu narsani. Va hammaga ham shu narsani maslahat berib qolaman. Kamroq har xil diagnozlarga kerak emas. Yo'q, o'zi uchun, ayol kishilar uchun. Har xil kerak-kerak emas diagnozlarni o'ziga pripisat qilishdan oldin sog'lomman deb menga qo'yib bosish kerak hammasini. Umuman olganda, mana hayotda, farzandda, oilada, ishda, unda, bunda o'zini ayolmasdan, ayol bo'lmasdan. Mani fikrim shu. Rosta mazasi bo'lmasa, unda doktorga boradi, tekshirtiradi o'zini. Lekin menda hech qanaqa saraton kasali, o'lim kasali bo'lganim yo'q, xudoga shukr. Qanaqa qilib bunaqa yomon kasallik menga anaqa qilishdi, bilmayman. Endi odam mana 3 yildan beri, 3 yildan oshdi, 3 yildan beri televideniya, radio, gazeta, jurnallardan yiroqdasiz. Shukr, internetda hozir borsiz, biz bilan doim muloqotdasiz, internetdagilar bilan. Men aytmoqchi bo'lganim, bitta qo'shig'ingizni eshitdim. Kela qol jonimda adashmasam. Bilishimcha qo'shiq, men tushunishim bo'yicha, o'sha kalendarda belgilangan boshqa-boshqalar bo'yicha tushunishim bo'yicha 2-chi
turmush bo'lib yashayotgan ayollarning taqdiri haqida aytilgan. Ha. Shu narsa tasvirlab berishga harakat qilingan menimcha. Qo'shiq musiqasi sizga Yulduz Usmonovaga tegishli. Olingandek tuyulmadim. Kimdan? Bir Beethoven asarlaridan, bir qisman. Yo'q. Endi 7 ta nota bor, bu Yulduz Usmonovaning musiqasi. Nima deydi? Eski narsaga polyubom, baribir ham xohlaysizmi, xohlamaysizmi, kimgadir o'xshab ketishi mumkin. Ikkita nota kelib qolsa, to'g'ri o'xshab ketishi mumkin. Lekin buni Yulduz Usmonova yozgan. Musiqasini va so'zlarini ham. Shuning uchun bu hech qanaqa u Beethoven yoki boshqa narsadan olingan. Klip yaralishi shu tegi o'zi. Klip qo'shiq yaralishi ideyasi kimdan chiqdi? Bu Nilufar Usmonovaning o'zining taqdiriga daxldormi? Men istasiz, istamasiz shu savol tug'iladi va siz shu savoldan qochish uchun ham bunaqa klip qilmasligingiz kerakmidi degan o'yga bordim men. Men o'zim hayotimni ochiq qoidani qilib yurmayman-ku masalan. Bu g'oya meniki emas. Ya'ni klipmiki, yo'q, yevonmi? Shoshmay turinglar. Zo'r ekan, yevali hozir. Mashina yevali. Xullas, nima deyotdim? Klip. Klipmiki ketish. Ha. Xullas yo'qun qildi, yo'qun o'zini ideyasi bo'ldi va menga bu hech qanaqa nima deydi, meni menga tegishli, men o'zim dardim olib chiqib, bir xabar qilaman, meni ko'ringlar, dardim eshitinglar deyotganim yo'q. Sizga aytganlar bo'ldimi? Shu savolni, men bergan savolni berganlar bo'ldimi? Hamma beradi bu savolni. Va hamma shunaqa deb o'ylaydi, mayli, endi shunaqa deb o'ylasa o'ylaversin. Uni fikri, har bitta insonning o'zining shaxsiy fikri bor. Lekin bu qo'shiqni eshitgan odam siz o'zingizchasiga tushunasiz. Kayfiyatingiz yaxshi bo'lib, romantik holatingizda bo'lganingizda eshitsiz boshqacha tushunasiz. Boshqa odam boshqacha tushunadi. Har bitta inson o'zini topa oladigan qo'shiqda bitta nima deydi, shunaqa qo'shiq, qo'shiq tagi. Klipda masalan bitta yo'nalish beriladi-ku, klipda har xil yo'nalishni xohlasangiz ham kirgizib olasiz. Bitta anaqalab holatlar ko'p kirmaydi ichiga, xohlasangiz ham. Mingta holat bor, mingta inson, millionta inson bor, millionta inson million xil holatini, o'zini holatini tushunib. Achinasizmi shu narsalar keng ommaga yetib borolmayotganidan? Albatta, achinaman, mehnatim-ku. Chunki xohlaysizmi yo'qmi, ijodkor baribir nima deydi, ko'proq odam, men sizni bilmadim qanaqa ijodkorda, anu o'y xayollari bilan yuradigan odamlar-da, ular ko'ngli bilan, yuragi bilan o'ylaydi. Va kichkina bir uni og'riqli nuqtasiga tegib qo'ysangiz, ancha vaqtgacha shuni o'ylab yuradi yoki siqilib yuradi. Bu narsa keng ommaga yetib bora olmayotgan, sizni 3 yildan beri davom etyapti. Qanaqa qilib kuch topyapsiz va qanaqa qilib ijod qilyapsiz? Yoki teskarisi. Nima sizni qaytarib turibdi shu yana ijod qilib? Shunday olib bir narsalar qilgiz keladi-yu, yana bir 15 minutdan keyin. Bugungi kunimda. Masalan, meni ommaga, televizorga, televideniyada, radioda ko'rinmasligini sababini, so'zini bilmayman, qanaqa aytilishini. Lekin shu ko'rinmaslik deb aytadigan bo'lsak, men bu ko'rinmaslikka kirishdan oldin men juda ham chiqqanman tepaga. Va Yulduzning qizi bo'lib chiqmaganman. Yo, Yulduzning qizi deyishgan haligacha ham deydi. Lekin men anaqa nima deydi? Mehnatim bilan degan. Harakat qilganman mehnatim bilan chiqish uchun. Shunaqa deb o'ylaysiz. Juda ko'p inson menga yordam bergan bunda. Turtki bo'lgan, dalda bo'lgan, pul tikkan menga, Ravshan aka, Tarona Records menga pul. Buni o'zingizdan boshqada ham tan oladimi? O'zingiz chiqqaningiz? To'g'ri, olmasin, men tan olaman. Boshqalar ham yo'q, Nilu, sen o'zing mehnating bilan aytaylik. Tan oladi. Aytaylik, Yulduz Usmonovaning o'zlari. Tan oladi. Tan oladi, lekin aytadilar, baribir sen sus anaqa qilasan deydilar, dangasasan deydilar. To'g'ri. Balki. Hozir dangasam, balki dangasadirman, hozir dangasadirman. Endi nima qilay hozir? Qanaqa qilib, men hozir ashula aytaman deyman. Aytayapman, o'pgam uch qismidan bir qismi faqat ishlaydigan paytda men qanaqa qilib ashula aytishim mumkin? Sizga erish tuyulmaydimi? Kechagina mana men to'xtang, men gapimni oxirigacha aytayman shu savolga-da. Tarona Records meni chiqargan. Men Nilufar Usmonova bo'lmaganman, men o'zimdan o'zim. Menga Tarona pul tikkan,
Ravshan aka yo'ldosh. Menga pul tikkan bular hammasi. O'zi juda ko'p inson ishlaydi. No, Nilufarda fundament bor edi. Fundamenti bor edi Nilufarda. Nilufar yulduzli qiz edi. Lekin uni qulog'idan tortib olib chiqishdi ular. Yo'l ko'rsatdi, shou biznesga olib kirdi. Tushunyapsizmi? Shou biznesga olib kirib, mana mana shu shou biznesdagi yo'l. Bu yerda ming xil yo'l bor. Xohlaganingni tanlab chiq deyishdi. Kirro yo'l bor, kir yo'l bor, siqirt yo'l bor, yaxshi yo'l bor, qiyin yo'l bor, u yo'l bor, bu yo'l bor. Tanlaganing sani yo'li, sani hayot. Qaysidan yurdingiz ko'proq? Menmi? Endi men qiyinroq yo'ldan ketdim. Odatda taronada xonandalar, men boshqadagi qaraganda Tarona Records kompaniyasida xonandalar o'zi uchun o'zi mehnat qilmaydi, ular uchun kimdir mehnat qiladi. Ko'p hollarda. Endi sizlar shunaqa, oldin shunaqa edi. Lekin biz unaqa davrga tushmadik-da. U davrda sitoralar yashashgan. U davrda maza qilib ular o'tgan u davrdan. Sitora bo'lgan, undan keyin yana sitora bo'lgan. Ana ular mazzani qilganda ular qilib qolgan. Ular lekin har xil odam san'atkor ko'p keladi-ku. Prodyuserlarni qo'yni qolgandan keyin bu faqat mani fikrim. Bu hech kimga tegishli fikrimiz, bu mani fikrim. Ular pul tikadi, u qiladi, bu qiladi, u qiladi, bu qiladi. Birinchi sitorada qilib, boshqa hech qaysi sitora, boshqa sitora. U birinchi sitorada qilib bo'la olmadi. To'g'rimi? Birinchi sitora bo'lib, afsonaviy sitora bo'lib qolib ketdi o'shani qo'shiqlari. Mana katta bo'lganmiz, yolg'on bo'lsa. Mana aytsa, hammasini eshitib yurardik biz. Lekin undan keyin ming xil san'atkor keldi. Ming xil san'atkorga pul tikadi, anta er topadi, ketadi. Boshqasi boshqa narsa bo'ladi, ketadi. Bittasi qiladi, ketadi. Dasvashi indamasdan ketadi. Bittasi pulizivatsa, ana ishlatib ketadi, masalan. Foydalanib ketadi. Bugungi kundagi aktual bo'lgan san'atkorlarning ichida ham Taronadan chiqib, Taronadan foyda olib, Tarona ularni san'atkor qilib, yetuk san'atkor qilib qo'ygandan keyin tayyor materiali bilan chiqib ketgan, bugungi kundagi ishlab yurgan san'atkorlar ham bor-da, ular tan olmaydi uni hech qachon lekin. A bu narsa u xohlagan prodyuseringiz nima qiladi? Bor deydi, hamma narsani o'zgartiradi. Boshqatdan sxema ochiladi, to'g'rimi? Mana biz o'sha yangisiga tushganmiz. Nima deydi? Yangi sistemaga. Yangi sistemaga bo'lganmiz biz. Lekin shunda ham o'sha qattiq mehnatni ko'rgansiz siz, demak. Ko'rganmiz. Biroz mehnat qilardik biz rostdan ham. Masalan, men o'shanda ayam san'atkor o'sha paytlarda bo'lgan-ku, bir intervyular ham berganman ayam bilan. Nima deydi, onangiz mana shunaqa san'atkor bo'lmaysan debdilar, uydan haydab yuboribdi. To'g'ri, men chiqib ketganman, to'g'ri san'atkor bo'laman deb, san'atni yo'lini tanlayman deb chiqib ketganman. Pulim bo'lmasdan yurgan, syomniy kvartiralarda yashaganman, masalan, bu narsani yashirmayman, bekitmayman. Bitta farzandim bilan yashaganman men, masalan. Pulim bo'lmagan, bog'chasiga zo'rg'a to'laganman, bunaqa paytlarim ham bo'lgan, chunki men o'zim pul topib ishlashim kerak, men pul topmaganman. Qanaqa? Shu paytda men Taronada ishlardim. Kerak bo'lsa menga Tarona mana nonim uchun ham pul berganda. Tushundingiz? Nafaqat san'atimda, balki hayotimda ham qanaqadir darslarga bu inson bu insonki o'ta ko'p insonlar bor, bunaqa yaxshi insonlar. Bular hammasi menga yordam berishgan. Hayotda o'sib shakllanishim uchun hissasi katta ularning, mana hayotimdagi hissasi juda ham katta. Ettiga orttirgan insonlarim, do'stlarim, yaqinlarim. Mana hozirgi ishlayotgan ijodkorlar bo'ladi-ku. Bu insonlar hammasi juda ham menga yaqin. Nimaga? Chunki shu narsani asl Nilu kimligini taniydi ular. Tushundingizmi? Ular Nilufarni tanishadi yaxshi. Va siz buni xalqqa og'zaki yetkazishdan ham uyalmaysiz. Men mana shu yo'lni bosib o'tganman, da qiynalganman, odam haydab yorgan deyishdan ham nima uyalaman bo'lgan-ku. Bo'lmagan bo'lganda balki naqra demanglar derdim masalan, bo'lmagan. Kimdir yashiradi, yo'q, men o'sha kibor bo'lib tug'ilganman, kiborligimcha qolganman dedi. Bo'lmagan gap-ku bu. Masalan, menda bunaqa bo'lmagan. Menda bu narsalar boshimdan o'tgan. Va bular menga yordam bergan, keyin ayol menga yordam bergan. Oxiri mazvizda bo'lib ko'tarilib ketishim uchun menga juda ham katta ayol yordam bergan masalan. Uni yoqtirib qolib o'zi yordam bergan. O'zi meni topib, o'zi menga qo'l cho'zgan. Tushunasizmi? Bu narsa, men bu bitta pog'ona bilan pog'ona men chiqqanman, xudoga shukr. Juda ham yuksak joylarga chiqqanman. Undan-da joylar ko'p, buyuk joylar bor. Masalan, davom men chiqishga erishaman desangiz, lestnitsalar millionda turibdi hali.
lekin men o'sha paytdagi o'sha darajatimdagi Nilufar eng kattasi darajatiga yetib bo'lganman. Va sizga undan oyoq qiziq emas? Yo'q, qiziq. Men qiziq emas. Men qiziq emas, qiziq, lekin men ko'rinmaslikka kirib ketdim ko'kaga. Tushunasizmi? Bu faqat sizning o'z erinchoqligingiz bilan bog'liq hodisa emas. Yo'q, men erinchoqligim emas-ku bu. Men klip chiqarmayapman emas, qo'shiq qilmayapman emas, men hammasini qilyapman. Lekin necha million aholimiz hozir? 31 million. 31 million, 32 millionga yaqinlashgandirmiz. Bu inson hammasi internetda o'tirib, vaqti yo'q-ku ko'rgan. To'g'ri. Televizor ishdan kelib ko'rsa ko'radi, ko'rmasa ko'rmaydi masalan. Mehnati bor, unisi bor. Hamma ko'rolmaydi, tosh yerlilar ko'rishi mumkin, bir vodiyda bir vaqti bo'lgan yoshlar ko'rishi mumkin bu narsani. Bir xil umuman kirib ko'rmasligi ham mumkin. Bor, deb boshqa fitnesim, boshqa ovqatlarimni tomosha qilib o'tirish mumkin. Bu yo'qlik yana uzoq davom etishi balki mumkin, balki yo'q. Sizdagi jarayon o'zgaradimi? Sizdagi harakat, sizdagi bugungi nima? Chunki men Nilufar Usmonova necha bor o'sha to'ylarda, boshqalarda, konsertlarda yoki tadbirlarda yoki o'sha intervyu jarayonlarida ko'rgan bo'lsam, o'sha baribir odamning qarashlari o'zgaradi-yu. Uning hayotida bo'layotgan hodisalar ham sabab bo'ladi ko'p-ko'pda. O'zgarish katta sizda. O'sha oldingi meni nazarim mana hozir yonimda o'tirgan Nilufar bilan oldingi 3 yil, 4 yil oldingi Nilufar, daje 2 yil, hattoki 2 yil oldingi Nilufar orasida ham katta farq bordi. Chunki u paytdagi jo'shqinlik, u paytdagi kayfiyat, u paytdagi bemalol gapirish, gapira olaman va bu narsaga haddim sig'adi, menga mumkin degan tushunchalar bugun sizda yo'qolgandek men nazarimda. Yo'q, men jim o'tiraveraman. Chunki men o'zimdan o'zim ko'rinmaslikka zimistonga kirib ekrandan chiqib ketibman o'zimdan o'zim. Xo'p. Kimdir qilganmi axir shuni? To'g'rimi? Aqlingiz qilig'i nima bo'ladi? Chiqadimi? 40 yillar ham chiqadimi? Qiziq chiqishini kutyapsizmi? Albatta, kutaman. Men qayerdan bilay menga kim qilgan, nima qilgan, qanaqa qilgan, nimaga unaqa bo'lgan? Menda litsenziyam, hamma narsam bor. Lekin hozirgi savol, hozirgi savol qanchalik sizga yoqadi, yoqmaydi? Nilufar Usmonova kerak bo'lsa hozir nima deydi? Hozir shunaqa hayotda turmush o'rtog'i bor, oila bor, mana hozir yangi farzand tug'ilish arafasida turibsiz. Hayotda o'zingizni ikir-chikir muammolaringiz, tashvishlaringiz, do'stlar, bu yoqda Instagram, albatta oxirgi payt ancha uzilib qolgansiz Instagramda. Va o'z-o'zidan sizda o'sha erinchoqlik ham paydo bo'lyapti. To'ylarga nisbatan ham hattoki. Men shunaqa holatlar kuzatilyapti. O'sha kuni chiqqan to'yni ham men ketdim Dubayga deb hali ketib yuboradigan holatlar kuzatilganini eshitdim. Bo'lgan. Nimaga? Odamlar sizni kutadi. Siz naborot boshqalarga qaraganda ko'proq yaqin bo'lishingiz kerak xalq bilan. Bu tarafdan bo'lmagandan keyin bu tarafdan o'sha narsani o'rnini to'ldirish kerak. O'zim mana qara, men ustunroq qo'yaman xohishlarim. Puldan ham. To'ydan ham. Albatta. Puldan ham bu 100%. To'ydan degan gapingiz, ya'ni bu insonlarda ishonchi, ularni kutishi, to'g'rimi? Ularda mehri, ularda muhabbati. Ulardan ham men ustunroq qo'yishim kerak bo'ladi, chunki men ketishim kerak bo'lsa, oilam sababli bo'lsa, shaxsiy hayotim sababli bo'lsa, oilam oilam aytadigan bo'lsak, shaxsiy hayotda men erim bor-ku, men yigitim yo'q-ku, masalan, shaxsiy hayot deb aytganim to'g'rimi? Oilam deb aytsam bo'ladi buni. Oilamni aytib qo'yadigan bo'lsak, men undan ham oldin oilamni deyishim kerak. Balki bugungi kunga kelib, shuning uchun siz aytayotgandirsiz, hammasini ko'rmayapti, hammasini aniq eshitmayapti degan gapingiz, balki ularning muhabbati ham suslashgandir. Meniki suslashgani kabi, balki ularniki ham suslashgandir. San'at beshafqat bora-bora esdan chiqish hammaga bu xos narsa bu. Lekin men ijod qilmasdan o'tirganim yo'q-ku, men ijod qilyapman. Men o'zim uchun xohladim ijod qilishni, men ijod qilyapman. Sizni bilgan sog'ingan odam topib eshitib oladi. Eshitib oladi, topib eshitib oladi. Men unaqa har oy bir ashula chiqarib, bir narsa qilib, unaqa qilib, unaqa qila olmayman. Ashulalarni o'zimga yoqqan ashulalarni yozaman, yozaman. Kerak bo'lsa chiqmasa ham mayli, yozdimmi, yozdim. Siz shu davr oralig'ida, shu o'tgan muddat oralig'ida o'sha ko'rinmaslikka mahkum bo'lganingizdan keyin
mana men borman deb chiqib kelganlarimda ko'rib g'ashingiz keladimi? Siz jurnalistsiz-da, sizga havasim kelyapti. Bilasizmi nima deydi? Siz jurnalistsiz. Hammasini gapiraverasiz, o'tirib olasiz. O'zingiz xohlagan gapni ham gapirasiz. Xalqni nomidan ham gapirishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Tanqidni gapirishingiz mumkin, maqtab gapirishingiz mumkin. Lekin men san'atkorman-da, baribir. Hali san'atdan nima deydi? 100% chiqib ketib, xalqqa qatoriga qo'shilmaganman. Lekin men agar hozir kimdir shunaqa deb aytsam, bu chiroyli gap bo'lmaydi. Undan ko'ra gapirmasdan ignor qilib o'tkazib yorgani tinchroq. Lekin sizning nomingizni ayamay aytishadi. Garchi yo'q bo'lsangiz ham, hozir bugun meni ko'rinmayotgan, ularga xalal bermayotgan bo'lsangiz ham, sizning nomingiz mana palonchi deb aytadiganlar, uf deydiganlar bor, nomingizni eshitsa. Mayli desin, uf desin. Yana ne deyman? Davr sursin. Yana yelumi desin, boshqa desin. Men tanimayman-ku ularni hammasini, to'g'rimi? Men bilmayman-ku bularni. Munisa Rizayeva bilan munosabatlar tiklandimi? Nimaga tiklandim? Endi o'rtadagi qanaqadir sovuq munosabat bor. Tarona hech qachon u bilan do'st bo'lmaganman, hech qachon u bilan men urush yoki bir narsa bo'lmaganman. Shahzoda va Nilufar bu bir dunyo, ya'ni o'sha taronada. Munisani o'zi bir dunyo sizlar uchun. Va ular ham sizlar uchun. Nimaga unaqa deysiz? Yo'q, men tushunishim bo'yicha ko'p intervyu suhbat. Siz gapirmasligingiz mumkin, lekin shu mening hayotimda u qizga umuman joy yo'q va u qizda joyi ham yo'q gapga. San'atkor, u xalq xizmatini qilib yurgan san'atkor. San'atiga eshitib turasizmi, yoqadimi siz? Yo'q, eshitmayman san'atini, lekin Instagramda rasmlarini ko'raman, o'tkazib yuboraman, bo'ldi. Nima deydi? San'atkor xalq yaxshi ko'ryapti, san'atkor olqishlayapti, nom beryapti unga. Qand bilan asalob yesa nima deysiz boshqa? Munosabatlaringiz tiklanmadi. Qanaqa tiklanish kerak? Menda hech qachon u bilan do'st bo'lmaganman, osh qatib bo'lmaganman, u bilan bitta nonni bo'lishib yemaganman masalan. Men u bilan do'stlik hech qachon anaqasi bo'lmagan. Yo'q, do'stlik bo'lish emas. Mana uni ko'rganda salom alik degan tushuncha ham yo'qda hozir sizlarda. Shu yonma-yon o'tib ketsanglar. Yonma-yon o'tib ketsanglar shuni yoningizdan. Hech qachon bo'lmagan. Nimaga? Boshqa odamlar bilan bor, hattoki begona bilan ham ko'rishadigan Nilufar Usmonova aynan Munis Rizayevaga kelganda qo'lda telefon o'ynab o'tib ketadi. Yo'q, Nilufar telefonsiz kiradi to'yga. Yo'q, men to'ylarni nazarda tutmayapman, tadbirlar. Tadbirda ham Nilufar telefonsiz yuradi. Nilufar Usmonova ham Nilufar telefoni yo'q, Nilufar telefonsiz yuradi. Telefon emas, boshqa narsa deylik, o'sha tadbirlarda deylik. Endi aytayapman-ku, hozir nima qilasiz? Masalan, birovni gapirib, birovni anaqa qilib, masalan, hamma o'zini bilishi kerak, hamma o'zini tutishi bilishi kerak, masalan. Kecha keldim, yugurib meni beray sug'urib. Bu narsa har doim bo'lgan va bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bu narsani qachonki insonni xulqidan, o'zidan bilishingiz mumkin. Tushunyapman. Masalan deylik. Salom hech kimni kam qilmagan, hech kimni ko'p qilmagan, nima deydi? Salom berish bu bosh egilgan hisoblanmaydi. Yo'q. Hech qachon birovga assalomu alaykum deysiz, salom bir marta, mana shuncha odam turibdi, assalomu alaykum deysiz, hammaga o'tadi bu yerda. Kim ali oldi, oldi. Ali olmasa xudo oladi ali, to'g'rimi? Lekin salom berganingizda salom yaxshimisizlar deb o'tib ketasiz. Men bu yugurib borib kimnidir ko'rsam to'yda quchoqlab o'pishib nima qilaman men? Demak, shunaqalarni ko'rganda g'ashingiz kelmaydi. Yo'q, g'ashim kelishida emas, kimni g'ashi kelmaydi. Masalan, siz jurnalistsiz, har xil jurnalist chiqib har xil gap gapirsa, endi tasavvur qiling, men jurnalist bo'lib yoki bloger bo'lmoqchiman-da. Gapni mendan boshlayapsiz. Bir narsa yoki sizda unga, bunga hammaga osilib ko'raman. Keladigan, kelishgan, kelishmagan gaplarni gapirsam g'ashingiz keladi. Bunaqa son mintay sizlarni oranglar deyapti, to'g'rimi? Lekin bugungi kunda juda ham ko'p san'atkorlar tanimayman, to'g'risi. Ko'p tanimayman, ko'pini tanimayman. Umuman tanimayman. Tanigingiz kelmaganidanmi? Yo'q, tanimayman. San'atkor tanimayman, aktrisalar ham ko'payib ketibdi. Lekin tanimayman. Aktrisalarni ham tanimayman. Chiroyli, bir-biridan chiroyli, nima deydi, katta lablari bor, chiroyli qizlar, chiroyli ko'zlar, chiroyli chochlar, chiroyli qomatlar. Lekin tanimayman. Bundoq qo'ysiz bir xil hammasi. Individualnost anaqasi bor, kam juda ham. Eskilarni taniyman lekin. O'sha operatsiyani kuchi. Balki. Operatsiya emas-da, endi hozir anaqa-ku, inyeksiyani ukol bilan hamma narsa. Gel. Necha marta boshingizdan o'tgan? Nima? O'sha gellar necha marta murojaat qilgansiz? Bir marta qilganman, shuni to'ba qilganman.
anaqa zaychi gup degan narsa bor tovoq. Bilasizmi shunaqa bo'lib qolgan. Ishim tushmagan. Chaqaloqlar tug'ilsa bilasizmi-da tug'iladi. Ha. Shunaqa bo'ladi. O'sha bittasiga borganimda mana shunaqa mana bunaqa qilib qo'ygan. Qanaqa qaytarib oldingiz? U bu narsani bo'lganiga 6 yilmi bo'yapti shekilli. Undan keyin murojaat qilmadingiz. Ozish uchun haligi. Nilufar Usmonova birdan ozib ketgani ham meni vahimaga solib qo'ydi. Birdan ozmadi-ku Nilufar 1 yil yurdik-ku, lombillam, sombillam. Rasmiy yurdim-ku, shuncha mehnat qilib qarovat yerga botib. Qanaqa qaraysiz shu operatsiyadagi? Yaxshi qarayman, kerak bo'lsa qilsin. O'zini to'g'irlash uchun qilsin, unda emas gap. Vaqti kelsa siz ham murojaat qilishingiz mumkin. Albatta qilishingiz tushishi mumkin. Nimaga? Bu hech kim strahovkalanmagan bu narsa uchun. Hozirgi kunda ko'ryapsiz, chiroyli, go'zallik bu birinchi o'ringa chiqib ketyapti. Lekin men bugungi ko'rinishimdan o'zimdan juda ham qoniqaman. Ya'ni menga yoqadi o'zimga o'zim. Qo'rqitmayman o'zimga o'zim. Mamnunman bugungi kunda. Yuzimdagi meni otam bilan onamdan bo'lgan nima deydi? Skulalar, mamma anaqalarim yo'qolmasligini ko'rinishingiz. Ota-onamdan yodgorliklarimni men xohlamasdim buzish kish. Masalan, yuzimga. Yuziga ko'pchilik jarrohlik qilgan deydi men. Yuzimga tiqtiydi men. Yaxshi, dadizlar haqida gap ochdingiz. Bilmadim boshqa jurnalistlarni, lekin men dadiz bilan ko'rishib, intervyu olgan jurnalist men bo'laman dedi Ibrohim aka bilan. Juda ham siz haqingizdagi fikrlari ijodiy haqingizdagi munosabatlar juda ham yaxshi. Dadamni ko'rgan odam meni ko'rsa biladi, men hech qanaqa qiqdirmagan odamligimni bilishadi. Ibrohim akaga quyib qo'ygan deb aytdim. O'y gram bir anaqa yulduzpaga o'xshaydigan joyi yo'q ekan dedi Farish. Shunda adasining qizi ekan degan shunday o'xshamaydi deb. Ayiz. Men ko'rganimda shuni o'sha bunga ham bir 5 yil bo'ldi, adashmasam. O'shanda C1 C kvartalda rasmlarni ko'rsatdilar, avtomobil sovg'a qilganingiz haqida gapiruvdilar. Juda ham siz haqingizdagi fikrlari bir ota sifatida juda ham yaxshi edi va o'shanda bir narsani aytgan dedi. Nilufari bu narsa men o'zimda ham bor deganda, mendan o'tgan bo'lsa kerak, dangasaligi bor. Agar onasidagi san'atkor bo'lganda, men undan yana ham anaqa bo'lardim. Bo'lishini xohlayman shu narsani. Ana uncha ota etmaydi, deymiz. Erkatoy, yo'q, biz erkatoyimiz, meni ota. Ukalaringiz bilan ham munosabatingiz juda ham yaxshi, adashmasam. Ha, ular ham yaxshi katta bo'lib bo'lib qolishdi. U oilalaridagi farzandlari. Rashk qilmaysiz? Yo'q, bir marta bo'lgan. Bir marta bo'lgan, yoshlikda. Ancha yo'q yoshmas edim. Farzandim bor bo'lgan. Uylariga mehmonga borganimda kichkina qizchasi o'ynab yurib uxlab qolgan tizzasida. Shu alam qilgan. Men qila olmagan bo'lsam shunaqa deb shunaqa alam qilgan. O'sha yoshda. Yo'q, o'sha yoshda ham alam qilgan sizga. Katta bo'lganman. 20 yosh bo'lganman. Shunda ham alam qilgan. Ha, men shunaqa bo'lar ekan-da va farzandni nima deydi ota-onadan. Ano, xafa bo'lishmam naqa narsasi bo'lar ekan. O'shanda birinchi shunaqa tuyg'uni anaqa qilganman, nima deydi? His qilganman. Shu narsa ichim shilib o'tgan keyin. Ancha yillar o'tgandan keyin mana yaqinda o'zlariga aytdim, shunaqa bo'lgandim men. Katta xotin bo'lib ketdi. Ular munosabatlari qanaqa bugun sizga, o'sha oilangizga, shaxsiy hayotingizga? Yaxshi, lekin otam xohlayotlar ko'proq. Ijodda bo'lishim. Maslahatlashasizmi? Maslahatlashaman. Mani onam san'atkor, qo'shiqchi, sluxachka hammasi. Otam ham muzikant-ku. Otam ham. Yo'q, men ijod borasida demayapman, shaxsiy hayot borasida. O'zi asli qizlarga ota ko'proq yaqin bo'ladi, onadan. Endi sizda bilmadim qanaqa bu kechgan. Bunda gaplashmaganmiz. Keyingi mana katta. Mana keyingi shaxsiy hayotda, o'sha keyingi mana jiddiy masalada bo'ladi. Oila qurish, boshqa farzand, boshqa ularning tarbiyasi deganda, onangiz hamma vaqt yoningizda bo'la olmaydilar, ustiga-ustak. Otam ham, onam ham ular gaplashmasa ham, hattoki meni ustimdan maslahat qilib, bir xil ota-onalar gaplashadi-ku, ajrashib ketishgan taqdirda. Gaplashmasa ham, mani hozirgi fikrim
переживат, халиям ичидан куйинади, халиям хохлайди, ана ҳамма фарзандини yiqilmasin, qoqilmasin, bulanmasin. Bolam deydi. Bolam deydi-ku, ana ustiga narsa tushmasin, chang tushmasin deb o'tirishadi. Duo qilib. Lekin Allohga tavakkal qilib qo'yishgan qanaqa ma'noda? Onam ham, endi bu mening fikrim, otam ham tarbiyasi bormi? Yaxshi, to'g'ri fikrni o'zi qilish kerak. O'sha men qilgan fikrni ular faqat qo'llab-quvvatlab menga yo'l yo'riq ko'rsatdi. Hayot sizniki, bir marta yashaysiz degan tushuncha. O'zi qilish kerak degan bizda tushuncha bor. O'zini hayotini o'zi boshqarish kerak, o'zini tanlovini, o'zini mana hamma narsada bo'ladi. Masalan, men mashina olmoqchiman. Oq olaymi, qora olaymi? O'zingga qara, qaysi biri bo'lsa. Oq mamlaka, mamlaka, qorasi mamlaka, mamlaka. Oq qishga yaxshi. Qora yozga yozga mana shunaqa narsalar bo'ladi-ku, xuddi shunaqa narsa anaqa-da bu bitta. Hayotda ham xuddi shunaqa. Faqat maslahat berib, kuyinib yordam berishga harakat qilishadi. O'sha maslahat berishganda maslahatlariga ko'nasizmi yo bilganingizdan qolmaysizmi? Yo, bilganimdan qolmayman, keyin mundoq qilib o'tiraman. Har doim shunaqa bo'ladi. Onam bitta gapni aytadilar. Ha, deymanda. O'zimni bilganimcha qilaman-da, xato qilaman. Xato qildim. Bo'ynimga ham olaman xato qilganimni. Ha, bo'yningizga olasiz. Bo'ynimga olaman xato qildim. Bir xilda yo'q deb turaveradi, yo'qmi? Bo'ynimga olaman, to'g'ri. Men o'shanda mana shunaqa qilgan ekanman, noto'g'ri qilgan ekanman. Deb bo'ynimga olaman men bu narsani. Qo'shiqlarni eshitib turib, oddiy bir muxlis sifatida qanaqa munosabat bildira olasiz ularga? Agar muxlis bo'la olsangiz, agar eshita olsangiz, eshitayotgan bo'lsangiz bizni radiolarimizni, qo'shiqlarimizni. Eshitmayman, to'g'risi. Umuman. Yolg'on gapirdim. Absolyutno. Ishonmayman. Juda bo'lmaganda Shahzodanikini eshitayotgan bo'lishingiz tayin. Disk eshitaman. Telefonimdan qo'yib qo'yaman. Xo'p. Munosabatingiz qanaqa? Yaxshi. Munosabati. Ko'payib ketmayaptimi? Mana siz 3 kunlik qo'shiqlar. Yo, 3 kunlik qo'shiq ko'p. Taqratib ko'r. O'shalarning ichiga mana siz aytyapsiz-ku, kecha chiqdim. Kecha chiqqanlarga jahlingiz chiqmaydimi, deyapsiz. Men san'atkorman, mana jahlim chiqadi desam, men asujdat qilayotgan bo'laman. Men ularni men yerga qanaqa munosabat bildirishga hammani farq nimasi bor, haqqi bor. Haqqi bor, lekin men san'atkorman, tushunyapsizmi? Men san'atkor farzandiman. Birovni yaxshimi yomonmi taqrat qur san'atkor ham mehnat qilgan, puli ketgan chumasmi, pulni xudo biladi qanaqa topgan. Lekin san'at ali nima tajriba maydoni emas-ku? Tajriba maydoni emas, lekin kimdir shunga ruxsat beribdi, tajriba maydoni qilib yurishibdi. Kimdir ruxsat bergan? Tajriba maydoni qilish uchun san'atda, san'atda shuncha insonlar katta-katta san'atkorlarni bilsangiz agar, juda ham bugungi kunda farq qiladi. Bugungi kunni yaxshi san'atkorlari hozirgi katta pokoleniya san'atkorlarimiz bor-ku, ular o'zini davrida eng kuchli bo'lishga. Ular bilan ancha farq qiladi, hamma tomonlama. Ovoz tomonlama. To'g'rimi? Ko'rinish tomonlama, o'zini tutish tomonlama, huquq tomonlama, etika, estetik san'atda bo'ladi-yu, san'atda o'zini tutishi, nutqi, madaniyati. Madaniyati. Men ham o'qimaganman san'atga. O'shani aytayapman. Men hozir sizga kelganim faqat sizdan o'tiring, sizga emas bu gapni gapirish deysizchi. Balki menga emas, uni fikri, balki uni sizning fikringiz menga emasdir gapirish deb siz menga aytarsiz balki, lekin mening fikrim bu. Tushunyapsizmi? Mening fikrim bu. Lekin siz aytishingiz mumkin, senga emas gapirish, men haqimda yoki mana ukam haqida gapirish senga emas, o'tirandi deysiz mumkin. Kerak emas deyishingiz mumkin. Pожалуйста, kerak emas bo'lsa musorrij deb siz yurur. Men yurmayapman-ku. To'g'rimi? Siz aytishingiz mumkin, ishonmayman deb, radio eshitmaysiz. Eshitmayman. Eshitmayman, o'ldirib yuboring, eshitmayman radio. Onda sonda bo'lib qolsa, men o'zim chiqmayman. Avto hamrohlar turadi, a? Men o'zim chiqmayman deng. Yo, o'zim chiqmasam ham o'zimkini ham unaqa eshitmayman. Boshida hech kimga bermayman-ku shularni. Birinchi yaratildim ashulam. Hech narsasiz shundoq qanday yozilgan bo'lsa diskka qo'yib ashulam eshitib olaman. Shu demo variantini. Demo variantini maza qilib eshitib olaman.
lekin uni chiqardimmi, ana undan keyin men o'qishga anaqa qila olmayman, nima deydi? O'sha mehr bo'lmaydi. Yo, bo'ladi, mehr bo'ladi. U qancha tuyg'u, mehr, his-tuyg'u bilan aytilgan shunda bo'ladi. Masalan, men mamma shuni hit aka aytsa, men uni ayta olmayman deydi. Ha, o'zingiz yashashingiz kerak. Men u, men o'zim xohlashim kerak, chuvasi, men uni o'zim fikrlashim kerak. O'zini topishim kerak. O'zini anaqasi bo'ladi-da, nima deydi? O'zini yo'nalishi bo'ladi. Har bitta yondashishi bo'ladi. Qanaqa yondashadi mehnatga, bu mehnatiga. Balki bu mening mehnatimdir. Men bir narsadan oxirgi paytlar juda nimaman, ayol xonandalar orasida shu narsa juda ko'payib ketyapti. Bu o'sha 2 yillik orasidagi gapni ham o'sha bu kimdir hozir sizga namuna qilib ko'rsatish yoki kimdir obsujdat qiling, o'sha muhokama qiling deb gapirish uchun aytmayapman bu narsani. O'sha Lola orada bir vaqtlar bo'ldi, Instagram orqali o'sha ochiq-sochiq liboslari bilan tushgan kiyimlar, o'sha suratlarini joylashtirdi, ancha muhokamada bo'ldi, litsenziyasi olindi, boshqa-boshqalar bo'ldi. Va bu narsa juda ko'p san'atkorlarimizga orada bir o'rnak vazifasini ham o'tadi. Men juda ham ko'rib hayratda qoldim. Nilufar Usmonovani ham shunga yaqin suratlarini, ana videolarini tarqatildi, muhokamalar bo'ldi. Endi ommaviy muhokamaga qo'yilmadi bu narsa, chunki Nilufar Usmonova shundoq ham ko'zdan yiroqda edi. O'zingiz qanaqa qaraysiz shu videolarga? Oila a'zolaringiz, otangiz, onangiz uyalmaysizmi? Nimaga? Men orqamni ochib chiqdimmi? Qatimni ochib chiqdimmi? Gabaritni bo'lganingizdan keyin, xohlasangiz, xohlamasangiz, nima deydi? Tortishim mumkin. Shundoq ham san'atkormiz, shundoq ham vnimaniya o'zimizga tortamiz. Qanaqa keldingiz? Masalan, lekin men siz demoqchisiz, yo Mansur aya mashhurlasiga men raqsga tushganimni aytyapman. Men uni Facebookda onlayn efirda edi. Men uni o'zim qo'yganman. Nimaga qo'yganman? Odamlar maza qilsin, odamlar ham shunaqa nima deydi, ko'rib borib kirib o'ynasin, bir anaqasini energiyasini chiqarsin, kaloriya ketqizsin. Masalan, boshqalar. Bu faqat anaqa jim o'rni, anaqani o'rniga nima deydi, treniravkalar bo'ladi-ku, mana bu sport o'yin nimasini. Ha, endi siz qanaqa ko'z bilan qaraysiz, siz ishingiz. Bu endi faqat mening ko'zim bilan aytilayotgan gap. Men nima qilaman? Zo'r ekanman, men o'zimni o'zim kesib chopib tashlamayman-ku, to'g'rimi? Nima qilay? O'sha video. Lekin bu narsa menga, masalan, sizni vnimaniyangiz talab bo'lgani uchun emas, shunaqa bo'lib qolgan faqat. Men to'g'ri ma'noda qo'yganman. Odamlar noto'g'ri ma'noda. Bu tanqidni menga emas, boshqalarga ham qilish kerak. Lekin menimcha bu tanqid, bu tanqid. Bu tanqidni erkaklar emas, ayollar chiqargan. Hatto ayollar uchun men yaxshilik qilmadim. Ayollar chiqargan kechasi bilan do'st bo'lmaydi debmi? Ayollar chiqazadi-da, nima qilay? Nilufar Usmonovaning doimiy fikri shunaqa. O'sha hali ham borsiz admin klasnikida. Borman, lekin ancha bo'lgan, kirmaganman. Bir yili bundan adashmasam, bir yil, bir yarim yil oldin juda ham bir qo'pol suhbatga guvoh bo'ldim. Admin klasnikida. Adashmasam, admin klasnikida. Bu Instagramda ham ro'y bergan xuddi shunaqa holat. Nilufar Usmonovani ashaddiy muxlisi, o'sha qo'shtimdan ichidagi ashaddiy muxlisi, doim kuzatib boradigan muxlislaridan biri uni tanqid qilib qoldi. Uni shaxsiy hududiga kirdi, san'atini chetlab o'tdi va uni shaxsiy hududiga kirib, uni oilasi haqida, uni turmush o'rtog'i haqida kim bo'lishidan qat'iy nazar, u 10 ta bo'ladimi, 4 ta bo'ladimi, unisi bizga emas muhokama qilish. O'sha shaxsiy hududni bosib o'tdi va Nilufar Usmonovaga paxtani orasida tosh otdi. Javob kutilmagan bo'ldi. O'sha hozirgidek ochiq, dangal, sani dading bilan yurganmanmi yoki shunga o'xshash narsada. Bu gaplarni gapirishdan hayiqmaysizmi yoki deb yoki o'chirib yuborish sizga osonroq-ku, udalib qilish. Mana o'chirib yuboraman. Nimaga javob berasiz, talashasiz? Talashmayman ko'p. Men javob bersam bitta beraman javob. Yomon berasiz. Bersam bitta beraman javob. Unaqa, lekin men o'chirib yuboraman, blokka tiqib qo'yaman. O'sha zahoti yo blokka tiqib qo'yaman, chunki musor mani anaqamda bo'lmasin, lentamda bo'lmasin, musor mani varaqlarimda chiqib kelmasin deyman. Boshqa insonlarni kayfiyatini buzishi mumkin-da bu narsa. Sizning qizingiz deylik 14-15 yosh bo'lsa, onasini telefondan foydalanib
Malolani ko'raman, Manilifarni ko'raman deb, men Shahzodani ko'raman deydi, to'g'rimi? Kirib ko'rganda u o'qishni biladi-ku, savodsiz bola bo'lmaydi-ku 14-15 yosh bola. Shu o'qiganda, mana shunaqa gaplarni o'qiganda, siz xohlaymisiz bu narsani, bolangiz o'qishini, to'g'rimi? Xohlamaysiz. Bunaqa ota-onalarda nechta masala? Va sizga bo'lgan bunaqa munosabat urchib ketishni ham xohlamaysiz siz? Hani ko'payib ketishni? Yo'q, ishonchiman, blokka o'chiraman, blokka tiqib ignor qilib qo'yaman. Facebookda bitta javob berilgan, Odnoklassnikida bitta javob berilgan. Facebookdagi znamenitiy javobim ham bor, bilasizlar. Balki shuni ham ani topsa bo'ladi, topamiz. Eng mashhur javobim bor Facebookda. Topsangiz buni haligi nima deydi? Lekin bu juda eski. Bu juda eski javob. Farzandli bo'lganimdan keyin bir chiroyli ko'ylak kiyilgan, endi nima deydi, ayol kishi farzandli bo'lgandan keyin biroz kilo oladi. Deyani anaqalar modaga chiqdi, Xurram sultonlar anaqasi bo'ladi, shular modaga chiqqan payti. 2013-yil. 12. 12. 12 noyabr. O'shandanmidi? Noyabrda. Ziyodan to'yib. Ha, o'sha paytlar. De shu rasmni qo'yganman, Facebookga qo'yilgan ekan u rasm. Men qo'yganmanmi yoki kimdir qo'yganmi bilmayman. A, men qo'yganman ekan. De kimdir yozgan. A, bir narsa o'sha paytda rosani sulton multonlar bo'lib yurgan payt edi. Xurram sulton, u sulton, bu sulton, bu sulton va shunaqa chiroyli bo'libdi, sultonsha bir bola bo'libdi. Desa bittasi yozibdi. Kim bilan kimni sravnivat qilyapsan deb yozgan. De qoniqmagan o'zini yozganida. De yana meni endi o'zimga gapirgan keyin nima deydi? Nishonga to'liq o'zingiz olgan. Haqorat qilib yozgan. Bitta javob ketgan unga, uchta so'z. Ketdi unga. Boshqa hech qachon o'sha eng nima deydi? Eng mashhur javob bo'lgan u, bitta javob bo'lgan, mashhur javob. Men bu narsadan faxrlanmayman. Bu narsa yaxshi narsa emas. Lekin olgan javobini. Balki u insonni men ko'chada ko'rsam, hammaning o'rtasida bo'lsa yoki bir do'stlarim orasida bo'lsa, yaxshi mislida bo'lib ketishim mumkin, men tanimayman-ku inson, masalan deylik. U yaxshi narsa emas, yaxshi odat emas bu narsa. Tanib qilsangiz, tutib olib urishingiz ham mumkin. Yo'q, nima uraman. Uni fikriku, uni ahmoqligi. Ku ahmoq bo'lsa, mana qarang, hamma ahmoq. Ahmoq odam ko'p bo'ladi, turraqi buzoq, ana nima, podani buzadi deydi-yu. Bu harma yozursa, bu hammaga siz reaksiya qilaversangiz, urushqoq bo'lib qolib, lo'li bo'lib qolasiz-ku. Nima keragi bor ularni eshitib? Hozir bularga haters deydi, to'g'rimi? Yomon ko'rganlarni. O'sha Instagramda yomon o'tirib olib yozadiganlar bor. Qaniydi, ular ham shunaqa baxtli bo'lsa-da, shu siz aytyapsiz, Instagramdan chiqib ketgansiz, unaqadan chiqib ketgansiz, kam bo'lyapsiz aytdi deysiz. Yaxshi, nimani gaplashib, nimani ko'rsatishim kerak edi. O'zi umuman tegini olib qaraganda de. Oldin juda faol edi. Oldin faol edi. Oldin faol edi. Hozir hamma narsa qilib, ko'chalarni ham rasmga olib, kuchularni, uni buni rasmga olib, yaxshi ko'raman men. Anaqa nima deydi, prirodalarni uni buni qo'ygan. Lekin o'z odam katta bo'lgandan keyin ongi ham katta bo'ladi-ku, sal odam o'zini qo'lga olib, sal seriozniylashish kerakmi? O'sha farzandini o'ylash kerak, o'zini o'ylash kerak, buni o'ylash kerak, buni o'ylash kerak. Ijodim bor, ijodim o'ylashim kerak. Instagram faqat san'atkor sifatida muxlislarim bilan meni bog'lab turuvchi maydon. Maydon. To'g'ri, maydon. Oxirgi qo'shig'ingiz haqida gaplashaylik. O'sha dunyoga hali kelmagan farzand, ya'ni homilani oldirish masalasini, muammosini, bu butun dunyoda bor muammo hozirgi kunda. Ba'zan uchib ketayotgan muammo, juda ham ko'payib ketayotgan muammo ba'zi hollarda. Shu muammoni shu qo'shiqda olib chiqishga harakat qilgansiz. Afsuski, hali juda ko'p odamlar eshitmadi, eshitish kerak bo'lgan odamlar buni eshitish kerak, aslida buni chiqarish kerak, chunki bunaqa ijtimoiy mavzudagi qo'shiqlar tobora bir mavzuni to'laqonli ochib berishga harakat qilingan qo'shiqlar tobora kamayib ketyapti. O'zingiz aytganingizdek, taqirot qurgun bir qars to'y qo'shiqlari asosan. O'sha mavzun taronalarni ham bir to'yga moslab, iloji bo'lsa vals tushar deb shunga moslab qilishyapti-da, o'sha to'yda vals tushish uchun deb. Lekin mana bunaqa qo'shiqlar ham kerak ekan. Kerak. Lekin sabab nima bo'ldi kuylashingizga? Yakzonni, bu yakzonni anaqasi.
g'oyasi. G'oyasi, yakzonni musiqasi. Menga bilasizmi? Lekin nima durni topgansiz o'shatdan o'zingizga ham. Albatta topmasiz, aytmaysiz. Lekin men ham onaman. Masalan, men onaman, men 3 karra onaman, xudo xolisi 4-chi karrasiga ona bo'lishga nasib qilsin ilohim. Yakzon olib kelgan dunyo qo'shig'i bilan birga kelgan bu qo'shiq. Yakzon bergan bu qo'shiqni. U paytda ikkalamiz ham mana nima deydi? U ham mana qo'shiq dedi, rahmat dedi, mana oldi, mana qo'shiq dedi, qo'ydim. Bo'ladi-ku, mana shunaqa bo'ldi. 2 yil, 3 yil yotdi qo'shiq, keyin aytdik qo'shiqni, bitirdik. 2 yil yotdi yana qo'shiq. Dunyo chiqdi. Bu chiqmadi. Endi chiqdi. Men keyin chiqarib yubora qolinglar dedim. Mana nima deydi? Juda qop ketdi. Aytib qo'yilgan edi o'zi. Juda oldin aytilgan qo'shiq bu qo'shiq. Yoshlar bob bo'lgan. Endi aranjirovkasi, yo'nalishi katta shunlarda emas. Temasi katta tema, lekin unaqa katta bir anaqa yengilroq berishga harakat qilgan. Yengilroq berilgan bu, ha. Birali og'ir qilib, yuragini siqib qilib anaqa qilinmagan, lekin buna yoqmaydigan o'zi tema, to'g'rimi? Masalan, farzandlar, go'daklar nolasi bo'lsa, muammo bu narsa. Hamma harakat qilib, menimcha ayollar, erkaklar ответственности bo'yniga olib bu narsani bolani bunaqa anaqa qilish kerak emas. Men siz qarshisiz. Men bu narsaga qarshiman. Va qo'shiqda ham shuni yetkizmoqchi bo'ldingiz. Ha, balki qo'shiqda yetib bormagandir, lekin men gapim bilan kerak bo'lsa yetkazaman, qilmasin unaqa narsa. Men qarshiman bu narsaga. Mening fikrim bo'yicha Xudo bergan hayotni faqat Xudo olish kerak. Xudo bergan hayotni ke inson zoti qo'lini qo'yish kerak. U siz hozir abort haqida gapiryapsiz. Men shuni aytayapman. Abort bu o'lim, o'ldirish. Siz abort haqida gapiryapsiz-ku, aslida tug'ilgan norasida chaqaloqini 1 yashar, 2 oylik, 1.5 yashar bolani nobud qilishga harakat qilayotganlar bor. Bor. O'ldirmoqchi bu. O'zini bolasini kim o'ldiradi? Mana internetda titkilang, har kuni har xil yangiliklar. Men unaqa narsa. Xoh Qozog'iston, xoh Rossiya, albatta biz o'zbeklarda bu narsa yo'q, bu narsa yo'q. Lekin bu mavzu qo'shiqcha aytayotgan mavzu faqat bir millatga yoki faqat bir xalqqa tegishli emas, u chegara bilmaydi. Demak, u maxluq ona emas u. Kechirasiz. Demak, u maxluq ona emas u. Unaqa insonlar jamiyatga demak keraksiz insonlar. Ular uchun durdo mana jinnixona bor ular uchun. Ularni yerda saqlash kerak agar. Manfaat uchun yashaydida? Yo, manfaat uchun emas, agar tug'ilgan bolani nobud qilmoqchi bo'lsa, masalan deylik. Tug'ilgan bolani agar xohlamasa farzandga zor bo'lgan ota-onalar bor, masalan deylik. Mehribonlik uyi bor. Bizda bilasiz, mehribonlik uyini uyiga borsangiz, bolalar oq yuvib oqtarilgan. Ha, shunaqa. Mayli, ilohim mehribonlik bolalar uyi bo'shab ketsa, hech kim olib bormasin bolasini. Demoqchimanki, hech bo'lmasa ushat bor. Nobud qilib o'ldirib yoki boshqa narsa qilgandan ko'ra, men hozir sizdan eshitdim bu gapni. Chunki bizda yo'q unaqa. Holatlar bizda yo'q. Balki oshkora. Bizga yo'q, YouTube'da hech qayerda ko'rmaganmiz, masalan. Televizorga ayib qo'yadigan bo'lsangiz, YouTube'da ham yo'q-ku unaqa hodisalar, masalan. To'g'rimi? Faqat televizorda emas, YouTube'dan ham bilsangiz bo'ladi, aytdan-betdan. O'zbeklarda unaqa narsa juda kam bo'lgan menimcha. Lekin farzandga shans berish kerak, uni hayoti tug'ilish kerak-da, u bekordan bekor berilmayapti-ku bu farzand. To'g'rimi? Albatta. Karyera ham qila olasiz farzand bilan. Xohlasangiz erga ham tiya olasiz, xohlasangiz uylana olasiz ham, xohlasangiz o'zingiz ham yashay olasiz. Balki taqdirdagi hamma yaxshiliklar shu bilan berilgandir. Balki. Balki boshqa umuman farzand ko'rmasam, balki hayotingda boshqa erkak uchratmasam, balki senga erkak qiymas, balki senga qo'li bilan ikki dunyo bir bo'lsa. Bo'lishi mumkinmi bu narsa? Ertangi kunga bilmaysiz nima bo'ladi. Bola olayotganda tavba qildim, tavba qildim, gepatit yoki bir boshqa kasal bo'lib yuqtirib olsa, it demaydi de unga o'zi. Prosta kam ko'chadan o'tib, yondan o'tmaydi kelgan, to'g'rimi? Nobud qilgandan ko'ra yaxshisi farzandini bo'yni nima deydi, ko'ksiga olib. Shundan kuyganingizdan aytdingiz siz. Mazza qilib yashagani yaxshi. Yo, 2 yil oldingi fikringiz boshqachamizda qo'shiq aytayotganingizda. Boshqacha emas edi. Ya'ni odamlarga yoqsin, mayli aytib qo'yaylik. Yo'q, yo'q, unaqa bo'lmagan hech qachon.
Men unaqa yoqsin deb aytmayman odamlar uchun. Yo, demoqchi bo'lganim, hozirgi gapirayotgan gaplaringiz siz o'zingizni hozirgi holatingizdan kelib chiqib gapirayapsizmi? O'shanda ham xuddi shu xulosa bo'lganmi? O'shanda ham menda hamisha bunaqa xulosa bo'lgan. Men hayot ko'rimanki, ko'zim, ya'ni nima deydi? Men ayol bo'ldim, men farzandim tug'ildimi, bu dunyoga men bundan keyin bu narsaga men juda ham anaqa nima deydi? Jiddiy. Yo, bu og'riqli men uchun mavzu. Bu mavzuda sporit qilib o'tira olaman. Ertalabdan kechgacha kerak bo'lsa, vaqtimni ayamasdan. Bemalol. Men vaqtimni oddiy insonga bo'lsa ham bo'shataman. Ya'ni shu insonni fikri o'zgarsin, shu qaytsin, shunga nimadir bo'lsin, shunga farzand bo'lsin. Masalan, men bu narsadan. Lekin faqat ayollar emas-ku, ayollar. Aytadi-yu, ona mabuda deb sizga qarab turib, ona timsoli degi mabuda deb. Yo, endi hozir homiladorligim uchun bu gap aytyapsiz. Rostdan o'zi shunaqa agar bo'lsa, lekin ayollarda ko'p hayot, eri xotin bo'lib turib ham bolamiz ko'p deydi. Yoki pulimiz hozir unaqa ko'p emas, bolani sadirlar. Rizqini o'zi bilan beradi. O'zi bilan beradi. Bu bekordan bekor chiqqan gaplar emas bular. Shuncha buvilarimiz 8 ta 12 talab tug'ilgan. Mana o'shalarning bolalari bizamiz. Buviz hayotlar? Bu xudo shukr hayot. Marg'ilonda. Asosan buvizni qo'lda o'sgansiz, buviz qo'lda o'sganingiz bilinadi. O'sha har gapga maqol qo'shib gapirsizlar. Masalan, men ham dodam buvimni qo'lda o'sganman. Shu yerda shu ota-onam ishda kattalar bilan o'sgan, kattalar gapi bo'ladi. Eshitgani ham, gapi ham, ana nimasi ham hammasi qanaqa ushlashi boshqasi ham hammasi kattalarniki bo'ladi. Eskilarniki. Eskilarniki. O'sha ozman qarab turib, o'sha maqol qo'shib, buvisi bilan o'sganda endi farqigan xulosaga kelyapti. Onizonlarda qo'shiq aytganingizda ko'p hayajonlanasiz. Men bu narsani to'yda uncha sezilmasdi bu narsa. Konsertda bu Navruz restoranida o'tgan yili qo'yilgan konsertda men juda ham shu narsani payqadim. O'sha qirolicha men qo'shiq kuylanayotgan ancha o'sha salobatlari bosdi. Avvalo shu yerda yig'ilgan auditoriyaning salobati bosdi, chunki chakina odamlar yig'ilmagan edi. Sizni menimcha o'sha salobat bosdi va onizlarning salobatlari bosdi. Hamisha hali ham bormi o'sha qo'rquv? Bilasizmi, u qo'rquvda ham emas, u eplarmikin men? Yo'q. Jonli jon. Men yomon ko'raman o'sha kunni juda ham. Yoqmaydi menga. Nega? Yo, o'zi aniq. Men bilib beribman savolni bo'lmasa. A? Bilib beribman savolni. Ha, bekor berdingiz bu savolni. Xohlasangiz chiqasiz. Yo'q, yo'q, mayli ayting. Yo'q, unda emas. Men o'sha kuni yana bu bugungi kunga kelib taqaladi desam. Bir kun oldin homilam yo'qotganman. Bu juda ham tushkunlikda bo'lganman. Shunga anaqa bo'lib nima deydi? Rasteriyni bo'lib zo'rg'a chiqib, o'zimni zo'rg'a yig'ib. Bir kun avval bo'lganmi? Ha. Sezilmagan kayfiyat. Endi zo'rg'a chiqqanman bu narsada. San'atkorda shu narsasi bor. Mana shu taraflama bo'lsa ham qilib turish kerak bo'ladi. San'atkorlarga oson tutishadi-yu. Har birta san'atkorni o'zini baribir anaqasi bo'ladi. Ответственность bo'ladi san'at uchun. Ya'ni san'at uchun, ha. Men primadonnani, menga ishonch bildirgan insonni, primadonnani men o'zimni shaxsiy hayotimni deb podvodit qilib qo'yishim mumkinmi-da o'sha kuni masalan deylik. Lekin men qilmadim. Yo, baribir. U meni farzandim bo'lgani bilan u inson farzandini tanlamagan. Yulduz Usmonova xalqni tanlagan, san'atini tanlagan, mehnatini tanlagan. U meni tanlamagan inson. U inson meni tushunmaydi agar. Tushundingizmi? Sen aniq xalqni deydi, anaqa qilding deydi. Nima deydi? Podvodit qilding deydi. Lekin shuncha odam Yulduz deb anaq qilgan, Yulduzni ishonchi xalqga, Yulduz Usmonova bu yerda shuncha daraja shiqildochisi bo'ladi-yu, hammaga ishonchi bo'lib turgan paytda, menga ham ishonchi bo'lib turgan paytda men podvodit qilishim kerak emas-ku, depressiya bo'lib. Keyin depressiya bo'lavergan-man, lekin kim siz suiiste'mol qila olmaysiz buni? Yo'q, men podvodit qila olmaganman. Shuning uchun bir anaqa bo'pti. O'zim ham bilmayman qanaqa holatga chiqqanman. Tushkunlikka tushganman, keyin anaqa bo'lgan, nima deydi? Shu jarayondan keyin, o'sha vaqt. Jarayondan keyin bo'lgan, u paytda yig'ganman, yig'ib, u uchun meni nima deydi, yaqinlarim hamma anaqa qilib bergan. Qo'llab-quvvat. Yig'ib, odam yig'adi-yu. Kuch bergan sizga. Yig'adi-yu, ha, bir tarzda ko'rganda yig'ilasiz.
shunaqa bo'ldi. Endi bu xudoimiz. 3-4 yildan beri sizga bitta savolni beraman deyman. Kim ko'rsdi, Nilufar Usmonova bilan ko'rsdingiz, shu savolni beringlar deyman. Tan olasizmi yo'qmi? Endi bu yo'q sizning ishingiz deydi. To'ylarda juda ham ko'p ko'rganman, videolari ham bor menda. Illo qo'shig'ini kuylaysiz. Duet qo'shig'i. O'zbekiston xalq artisti onangizlar Yulduz Usmonova bilan kuylangan qo'shiq. Nilufar Usmonova kutib olishga, ya'ni kelin kuyovlarni kutib olishga o'z ismlari bilan o'sha kelin kuyovni buyurtma asosida Shohruxxon yoki Asal yoki falonchi yoki pistonchi deb yangi qo'shiq yozib chiqayotgan xonanda o'sha illoni o'zi aytib qo'ya ola olmaydimi? Yo'q, illo bu duet. Nimaga onangizlarni ovozlariga og'iz qimirlatib turasiz fanagram? Qimirlatmayman, aytaman-ku mikrofonimda. Ha, mayli oyiz ovozlari ketadi-yu. Ketsin, bu bor-ku bu. Duet-ku bu. A duet, lekin yetti oyiz yo'llar. Qanaqa hurmatsiz qilibman uni duetini aytmasdan. Butun dunyoda o'zlari aytadilar-ku sizni olib tashlab. Butun dunyoda shunaqa aytadilar. Sizni olib tashlab aytadilar-ku. Ular shunaqa qiladi, ularga mumkin, ular primadonna xohlaganini qiladi. A xalq, voy Nilufar Usmonova, mana fanagramma aytyapti. Nimaga u mikrofonni ushlab turish bo'lmasa, falon million pul deydi, boshqa deydi. Ha. Nimaga kerak onasi? Siz fanagramma bilan tashlashmoqchimisiz? Kelishib olaylik. Yoki meni onamni ovozi ketgani bilan unisi bilan ham bunisi bilan ham chunki bir-biriga bog'liq narsa. Yo'q, endi fanagramma desiz, siz hozir butun san'atkorlarga boykot qilib chiqishingizga to'g'ri keladi. Fanagramma deb. Birinchidan to'yxonalarga qo'yilayotgan anaqadan juda ham apparatlar. Apparatlardan ha, qiyin. O'zini anaqalarini olib kelish kerak bo'ladi. Mayli, bu ikkinchi mavzu. Xo'p, bu ikkinchi mavzu ekan. Jonli ijro unaqa bunaqa deysiz. O'libdi endi har bitta san'atkor o'zini ashurlasin, o'zi jonli eta olmasa o'libdi. Illoni, yo, illoni fanagramma qilib o'ziz yozib qo'ya olmaysizmi? O'sha kelin kuyovni kutib olish uchun aytayotgan ashurlar o'ziniki emas-ku. Onam ovozi bilan kerak. Yo'q, bu qo'shiq onam ovozi. A, narga ashurlang, baribir o'ziniki emas-ku, lekin yozib chiqasiz. Yo'q, chunki uni Yulduz Usmonovaning qo'shig'ini men aytib chiqqanman. Ana nima deydi? Men remake qilib qayta ishlaganman. Plagiat emas. So'ralgan plagiat emas, remake qilingan ashurlar u. Juda sizga og'riqli bo'pti, plagiat emas. Yo'q, chunki plagiat qilmayman, harakat qilaman shu plagiat qilmaslikka, nima deydi? Bo'lmasin deyman. Bar bir xilga eski ashulalarimda bor bu narsalar. O'tib ketib qolgan bo'ladi-ku, to'y uchun deb, u uchun, bu uchun deb. Lekin men birovni haqqini yomon ko'raman eshki. Rafettikimi, Rafettikini men o'zim sevganim uchun, o'zimdan o'tkazganim uchun men uni aytganman. Qaytadan yana bitta nima deydi, aniq jonlantirganman o'zimizda. Eski qo'shiqlarim bo'lmasa. Uchar qiz. To'g'rimi? Qaray olasanmi? Anaqaniki, qayt, dun. Mustafa Chechelniki. A, uni ham yaxshi ko'raman. Qayt, ha, u zo'r. Uni ham qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Undan ham anaqa qilganmiz nima? Xo'p, bu illo temasida biz to'xtadik, illo mavzusida. Illo qo'shig'ini nima uchun o'zingiz qaytadan yozmadingiz? Men sizga aytdim. Men g'ashim keladi, har safar kelganingizda to'yda illoni aytasiz, zo'r qo'shiq. Yulduz opa chiqdi, qani Yulduz Usmonova bu yerda? Yo'q, Nilufar Usmonova turibdi. Bu qo'shiq duet qo'shiq. Duet qo'shiq bo'lgandan keyin o'sha mahal mikrofonni tushirib qo'ysa ham bo'ladi. Nimaga mikrofon tushiraman? Men aytaman-ku. Birgalashib aytiraveradi-ku, mikrofoningiz ishlaydi-ku. Men kelib mikrofonni pasaytirib yoki mikrofonni o'chirib qo'yib, bunaqa ishlamaydi-ku to'yda. To'g'rimi? Bu Yulduz Usmonovani qo'shig'i, Yulduz Usmonovani musiqasi, Yulduz Usmonova menga ruxsat bergan, izn bergan uchun men u bilan birga zo'rg'a erishgan ashulam bu. Birinchi qo'shiq. Nimaga men buni men qo'yishim, o'chirishim kerak ovozini? Men faqirlar nima? Men qo'yaman men ovozini. U duet qo'shig'i. Tushundingiz? Lekin haqiqatda yaxshi chiqqan. Birinchi qo'shiq. U qo'shiqni bo'lganidan keyingi birinchi qo'shiq. U qo'shiqni siz aytishingiz mumkin, siz boshqatdan aytib, men u qo'shiqni boshqatdan aytib chiqishim mumkin. Lekin Yulduz bilan bo'lgan fayzi, Yulduz bilan bo'lgan kachi chiqmaydi u qo'shiqda, tushunyapsizmi? Bir xilga qo'shiqlar bor shunaqa. Ustingizdan oqlab o'tib ketib qoladi-ku. Bu Nilufar Usmonovani o'zini o'rni yo'q degan xulosaga keltirib qo'ymayaptimi yana? Yo'q, endi bu siz shunaqa deb tushunishingiz mumkin. O'zini o'rni yo'q emas. Men primadonna haqida gapiryapman. Tushunyapsizmi? Primadonna bilan aytganman. Bu qo'shiq o'sha primadonna bilan assotsiatsiya odamlarda anaqa qiladi. Shunga bu qo'shiqni eshitganda Yulduz Usmonovani ovozi jaranglab turishi kerak. Yulduz opa haqida bu men birinchi anaqam. O'sha Yulduz opa bilan suhbatlarni ko'pini eshitganman, juda ko'pini ko'rganmanda. Hech kimni qo'ymaydi jurnalistlar. Yaxshi gaplar gapiradi, to'g'ri gaplar gapiradi ko'p hollarda. Haqiqatni gapir, achchiq gapiradi. Achchiq gapiradi.
san'atkor ham qolmaydi, musiqachi ham qolmaydi, bastakor ham, jurnalist ham qolmayapti. To'g'ri, sizlar ham ko'payib ketdilar. Otib qo'yadida. Men sizga aytdim, har xil ko'payib ketdi jurnalist, blogerlar deb. Bu yaxshi. Rivojlanish bo'ladi, sal o'zini ustida ishlash bo'ladimda, qarab yurganimda qarab ham qoladi ozgina. Demoqchi bo'lganim, o'sha tanqidlarning orasidan siz o'zingizni ham qidirib topasizmi? Ha. Falonchi, falonchi, falonchi deb gapirmaydi-da. Mana ham gapiradi. Ha. Uyda. Yo'q, mani otimni ham gapiradi. Ha. Yoshligimdan bo'lib kelgan bu narsa. Yo'q. Ular gapirishlari to'g'ri. Intervyu berayotganlarida otini aytmay, falonchida obshi hamma qizlar qiz san'atkorlar. Ayam mana men tanimayman-ku. Ayam necha yildan beri televizor ko'rmaydi, necha yildan beri eshitmaydi. U qayerdan tanisin? Bitta mana sallada boradi. Men o'zimga aytaman. Sizga mana salla bor-ku deb mundoq qilib gapirib yuboradi. Ha, biza deyman keyin mana. Sizga eshitsam anaqa tuyulmaydi. Ani birov qilayotgan ayb uchun birov somsasiga nima pul to'layman. Endi shunaqa bo'ladi-da. Masalan, bitta qiyin, qiyin sizga. A? Qiyin ekan sizga. Yo'q, bitta san'at, masalan, bitta san'atkor bir narsa bo'lib qolsa, ko'chada san'atkorlar hammasini shunaqa deydi. To'g'rimi? Hozir siz shunaqa deyapsiz. Bitta Yulduz Usmonovani gapini siz hozir shunaqa deyapsiz, to'g'rimi? Masalan, salla ham men bunaqa salla deyapti. Masalan, mundoroq salla yoki mana bunaqa salla yoki zvizda bo'lib ketgan salla ikkita shundan keyin deb tanqid qildi deylik Yulduz Usmonova. Salla deb bizani gapirdilar deylik, ha? Yulduz Usmonova professional bo'lib turib, o'zini sohasidagi bir ayollarga yoki bir anaqalarga gapiryapti. Bu tanqid bo'lishi mumkin, lekin bu o'zingni o'g'na degan gap bu o'zi tegini aslida mundoq qarasangiz, bu gapdan o'zingizni o'g'nab olib, yana ham zo'rroq bo'lishingiz mumkin. To'g'rimi? Bu turtki nanaqa beradi sizga. Dakkimi nima deydi? Shunaqa turtki bo'ladi sizga. Bu dakki deysiz, turtki bo'ladi. Lekin hammamiz bitta san'atkor deb javobgarlikka deyapsiz. A nechta san'atkor ko'chada yuribdi? Buni uchun kim javob beryapti? Hamma javob beryapti. To'g'rimi? San'atda tashqarida yuribdi-ku. Xatosi uchun. Yo'q, xato qani? Xato yo'q. Ongi ishlab turgan holatda men shu ishni qilgim kelyapti deb chiqyapti-ku, ko'rmayapsizmi yoki ko'zingiz bilan? Siz menga ayting. Ko'ryapmiz. Bitta emas-ku ular, ko'pchilik-ku san'atkorlar, to'g'rimi? Sizga buni farqi yo'q. Bormi farqi? Siz ular uchun javob bermaysiz-ku. Mana siz aytyapsiz, siz hamma uchun javob beryapsiz-ku, deyapsiz. Yo'q, hop, uyda men bitta primadonnani aytyapman. Professional darajadagi bir ayolni fikrini aytyapman, masalan. U insonni haqqi bor deyapman, xo'p gapirgan. Xalq og'ziga elak tutib bo'lmaydi-ku. U san'atkor orqasidan hamma san'atkor ham shunaqa san'atkorlar deb gapirishadi keyin. To'g'rimi? San'atkorlar deydi. Hamma kirib ketadi san'atkorlarni ichiga. Noto'g'rimi? To'g'ri. Bitta san'atkor anta boshqa narsa bo'lsa. Nechtasi yuribdi? U uchun hamma javob berib yuribdi-ku. Gap eshitib, xalqdan har xil gap eshitib. Sizga ham o'zi yuqqan bilasizmi shu narsa? Bekordan bekor Instagramda odamlar har xil gaplarni o'ziga pozvolat qilib yozmaydi. Chunki anta boshqa san'atkorga ko'radi-da ko'zi bilan, tushundingizmi? Bu ham shuni aytib-da deb qiladi keyin shu ish. San'atkor deydi, yetti qilib ko'radi. Endi ishga olmagandan keyin bo'ldi, keyin sekin o'chib ketaveradi. A, ozgina adashgan ekanman deydi, masalan, deylik. Yoki o'zini fikrida qolishi mumkin. Tushundingiz? Hammaning o'zini yo'l-yo'rig'i bor. Kim to'g'ri yo'l tanlasa, anaqa qissa dalishi bo'lishi mumkin. Sizni mehnatini, hosilini olaveradi. Siz aytyapsiz, siz men hozir tirlab, pishib ishlab, mana men san'atkorman, mana ko'ringlar meni achach deganim bilan-chi hech narsa bo'lmaydi. Xalq o'zi saralab oladi, qaysi biri kerak, qaysi biri kerak emas unga. Saralay olyaptimi hozirgi davrda? Ovaladi, oz qoldi, ko'p emas, chunki juda loyihalangan anaqaga yetib, konditsiyaga yetib kel bo'ldi. Mana men tomosha qilib o'tirsam, tashqaridan turib men faqat shunaqa ayta olaman. Chunki oldingilarda madaniyat kuchli bo'lgan. Garchi to'laqonli kuzata olmayotgan bo'lsangiz ham shunaqa deya olasiz. Men ayta olaman, Instagramda qarayman, san'atkorlar ko'p. Tanimayman lekin ko'pini. Yangi chiqqanlarini tanimayman. Tushunyapsizmi? Ziyoda hammasini men taniyman-ku. Endi borlari ham tuzuk narsa bermayapti, yangi chiqqan-ku, yo'q-ku. Yo'q, lekin ularni taniyman men. Ba'zi san'atkorlarni taniyman, eskilarini taniyman. Bularni tanimayman, yangilar, aktrisalarni ham tanimayman, masalan, deylik.
Tushundingiz? Bular hammasi harakat qilish kerak-da. Agar hamma harakat qilsa juda ham chiroyli mana qozolar, Qozog'iston, masalan, Tojikiston hammasi bizni san'atkorlarni baribir anaqa yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi, tinglashadi, hurmat qiladi, tushunyapsizmi? Hozir bizda yaxshi shu ijod ketib, yana san'atkorlar yaxshi ijod qila boshlasa, raqobat deb siz aytishingiz mumkin. Ijod. Yaxshi ijod qilishni boshlasa, yaxshi san'at turmush tarzini borishni boshlasa, sog'lom. Sog'lom. Qisqa ma'nimcha biz yana o'sha anaqaga nima deydi, o'sha oldingi havoski qilib qanaqa qarashgan bo'lsa, o'sha davrga yana biz chiqolik. Yana o'sha gapga qaytilsa-chi, senga qoptimi gapirish deyilsa-chi? Menga qolmagan gapirish, bu mening fikrim. Yaxshi ham bugungi kunda unda mamnaqa desa ham bo'ladi-da unda. Siz aytishingiz mumkin. Bu xudodan-da, har birta sinov bu. Tushundingizmi? Masalan, ekrandan tashqarida deyapsiz. Men bundan siqilganim yo'q, lekin bu sinov bu. Bu sabr, sabr toqatli bo'lish kerak inson. Balki menda bir qanaqadir yangi ijodiy bir narsa tug'ilayotgandir ichimda yoki boshqa narsa tug'ilayotgandir. Masalan, bo'lishi mumkin-ku. Lekin shu 3 yil deyotgan bo'lsangiz, 3 yarim yil. Mana hozirgi bo'layotgan ishlarning ichida men yo'qman. Bu loyihalangan kichkina san'atdagi tarixcha bor-ku, san'at ichidagi tarixcha kichkina. Mana shu ular ichida men yo'qman, zato. Tushunasizmi? Bu tarafi ham yaxshi bir tarafdan. Birga ijodlashib kelmayapman men ular bilan. Xudoga shukr. Shukr ham qilasiz bunga. Men bunga Xudoga shukr qilaman. Yo'qligingizga. Yo'qligimga Xudoga shukr qilaman. Shu davr oralig'ida zo'r san'atkorlarimiz ham bor-ku, hamma yomonni gapirish kerak emas-ku, masalan. Zo'r san'atkorlar ham bor. Zo'rlar juda ko'p. Zo'rlar o'zini o'rnida turibdi, ularni xalq ko'tarib qo'ygan, o'sha o'rinda turadi. O'sha haliga etilgan bor-ku. Endi bu siz laqay shaqay mana har xil anaqalar ekan. Endi afsuski, hozirgi o'sha ketidan boradigan yoshlar o'shalarni eshitdi-da. Afsuski, uni biz bilamiz qaysi birini urvini qatta turgan. Endi ular uchun mana hozir O'zbekinova bor, yana boshqa bir anaqa tashkilotlar bor har xil. Ularni faqat ular hal qilish kerak, ular uchun ular javob berishi kerak. Masalan, to'ppa-to'g'ri siz bilan menga kim qo'yibdi bu narsani gapirishni? To'g'rimi, Qamariddin? To'g'ri. Hammasi o'zi hal qilsin. So'nggi savolga o'tamiz. Shuning uchun oxirgi 3,5 yilda eng topgan xulosangiz nima bo'ldi? Eng o'sha bu birinchi o'sha boshida gaplashdik bitta xulosani, shu yana ham siz bildingiz. Oilangizning qadrini, oilangizning o'rnini, bu ayol kishi uchun oila muhimligini, bu o'sha boshida aytilgan bir birinchi xulosa edi bu suhbatga kirishimizdan oldin. Suhbatga kirishim chiqishimizdagi xulosangiz qanaqa? Ya'niki 3,5 yillik tanaffuski sizga qo'yilgan ayrim chegaralarni bosib o'ta olmayotganingiz bo'lgan tanaffus. Shu davr oralig'ida yo'qotganlaringiz bo'ldimi? O'sha do'stlar, o, Nilufar, san zo'rsan, san hamdan zo'rsan. Mani orzu umidlarim, orzu havaslarim juda ham ko'p. To'g'risi, men juda ham ko'p. Hali yetib bormaganman men. Hali orzusiz, xayolotsiz yashamayman. Orzularim ko'p hali, chegarasi yo'q. Fantaziya ishlaydi kechasi bilan, ishlab, ertalabi kechqurun faqat ishlaydi. Orzu havas qilib yashayman men, faqat xohlab, umid qilib kutib yashayman. O'sha paytda yoningizdagilar hali ham yoningizdami? Hali ham yonimda. Hammasi. Hammasi. U qaysi jabhada yoki san'atkor yoki san'atkor emasligidan qat'i nazar. Bittasi san'atkor, bittasi san'atkor emas, bittasi unaqa, bittasi bunaqa, bittasi biznesmen, bittasi bu, bittasi bu, bittasi banker, bittasi unaqa, bittasi bunaqa. Bizda har xil. Bizda hamma san'atkor yo'q, masalan, deydik. Mani yo'q. Yo'q, tushundim. Ular yoningizda. Hamma kim bo'lgan bo'lsa, bittasi dama xo'jayishka bor, uyda o'tiradiganlari ham. Hammasi yonimda haligacha. Ular hech qanaqa anaqamiz, atnashaymiz. Anaqa bo'lmagan, nima deydi? O'zgarmagan. Na ularniki menga o'zgargan, na meniki ularga o'zgargan. Mani orzu havas, umidlarim ko'p. Va men har bitta 3,5 yilda ichida qilgan mani xulosam, Xudoga beadad behisob shukr. Men shukr qilaman. O'shta farzandim, oilam borligidan, meni tomim borligidan. To'g'risi biz juda ham tinch hayotda yashayapmiz. Mana hamma anaqalarni ko'ryapsiz. Dunyodagi voqealar. Dunyodagi voqealarni. Hamma san'atkorlar ashulalar qilishyapti, og'riqli temalar, mana eshitasiz-ku, yaxshi-yaxshi san'atkorlar. Dunyo bolalari haqida. Ularni eshitamiz-ku axir. Ha, albatta. Yaxshi san'atkorlar-ku. Yo, yomon san'atkorlar ham, yaxshi qo'shiqni ham eshitamiz. Eshitamiz.
yaxshi san'atkorlar yaxshi qo'shuvlar qilishyapti. Yordam bergis keladi, masalan. Qo'llab-quvvatlagis keladi. Qo'llab-quvvatlagis keladi. Tinchligimizni saqlashimiz yana ham. Hissa qo'shgis keladi. Bu narsadan men faqat shukr qilib, men nafas olib yashayapman. Bugungi kungacha nima bo'lgan bo'lsa, qilgan ijodim, hayotim, shaxsiy hayotim bir marta ham afsus qilmadim. Afsuslar bo'lmasin. Umringiz davomida o'sha armondan va bundan keyin ham kerak bo'lsa, qancha kerak bo'lsa, men shuncha shukr qilib yashayman. O'sha hayotingiz davomida bundan keyin ham o'sha armonlarga, afsuslarga yo'l bo'lmasin va bunga sabablar ham tug'ilmasin. Biz o'sha tug'ilajak farzandingiz eson-omon qulingizga ovozingizni so'rab qolamiz, tilab qolamiz va albatta Xudo xohlasa birinchilardan bo'lib tabriklash bizga ham nasib qilsa, Xudo xohlasa. Rahmat. Qalampir munchoq ko'rsatuvida bugun siz bilan Nilufar Usmonova bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikr va mulohazalaringizni albatta kutib qolamiz. Ko'rsatuv Eslab restoranida suratga olindi va suratga olish ishlarida o'zining kattadan-katta yordamini ayamagan ProMac studiyasiga ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. Salomat bo'ling.